Assalomu alaykum. Mana bu minoksilan 10, 15, undan tashqari Germanski Minomax kompaniyasining 15%lik, undan tashqari 16%lik minoksilarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar, hoziroq buyurtma beramiz, yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shu yerga kirasizlar. Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya NATOga hujum qiladimi? Alyansda Rossiya armiyasiga qaraganda 3 barobar ko'p askar va samolyotlar bor. Bu haqida Polsha tashqi ishlar vaziri Radislav Sirovskiy so'z ochdi. Uning ta'kidlashicha, Rossiya har qanday NATO a'zosiga hujum qilsa, qahshatqich mag'lubiyatga uchrashi muqarrar. Alyansda Rossiyadan 3 barobar ko'p harbiy xizmatchilar, yana shu miqdordagi aviatsiya resurslari va 4 barobar ortiq kemalar mavjud degan Sirovskiy. Vazirning ta'kidlashicha, safarbarlikning birinchi to'lqindan keyin Rossiya Federatsiyasida 1 million 300 mingdan sal ko'proq harbiy xizmatchilar bor edi. NATO harbiy xizmatchilari qo'shimcha safarbarliksiz 3,5 milliondan ortadi. Polsha rahbarining qo'shimcha qilishicha, NATO va Yevropa ittifoqi davlatlarining nominal yalpi ichki mahsulotda 45 million trillion dollardan oshadi. Ayni paytda Rossiya va Belarusning umumiy yalpi ichki mahsuloti atigi 2 trillion dollar. Jumladan 2022 yilda Ukrainani faol qo'llab-quvvatlayotgan 15 NATO davlati miqdorida uchun 1 trillion dollardan ortiq mablag' sarflangan. Rossiya esa atigi 86 milliard dollar ishlatgan. Bu qariyib 14 barobar kam mablag' degani.